Hurmatli obunachilarimiz, 2023 yilda ishlab chiqarilgan, 32 ming kilometr yurgan Kia Sorento. Mashinamiz 100% родной, kilometrlari halol. Краска sini любой ustalaringizga ko'rsatib olaverasizlar. Mashinamiz чёткий holatda turibdi. Holati ideal. Bir zo'r yerini aytayim. Сиденья si o'zi borib kelib, пульт управления da avtomat коробка, lyuk, yumshoq balon. Holati zo'r. Sorento. Kia Sorento. Arkasına qaranglar. Bir xonali спальный, чистый. Mashinamiz bahosi 298 million so'm turibdi. Ustida naqd pul bo'ladigan bo'lsa, kelishib beriladi. Naqd barter xizmatlarimiz mavjud. E'tiborlaringiz uchun rahmat.